Past bufro, bacham, past bufro. Tez biyo, past bufro, tez biyo. Bu kim bu? Rahmatli kenjamni qizi. Amaki, oyimga olib. Aldadingiz, oying keladi deb. Girya nakun, bacham, girya nakun. Xo'p, xo'p. Keladi oying. Bo'ldi, yig'layvermagin, bolam. Amaki, O, iltimos. Oyim yaxshilar. Oyimni topib bering. Oyimni yoniga olib borsin. Bo'lmasa men o'lib qolaman. Bo'ldi, qilgin, yig'layvermagin. Jim bo'l. Men oyingni topaman-de. Xadisha seni sog'inibdi. Tezroq kelgin deyman, xo'p? Urushib qo'yma oyingni, xo'p? Oyimni urishma. Oyim yaxshilar. Oying yaxshimi? Xo'p. Urushmayman. Yaxshi O'zim, gapiraman, xo'p? o'zim, o'zim olib boraman, bolam.